Do'stlar, uchinchi qismida biz aytuvdik, keyinroq to'rtinchi qismini chiqaramiz deb, endi boshladik. Biz bir joyga aylanib kelamiz devdik. Endi shunday boshlaymiz. Yana teskari narsani ya bo'ldim. Xarita yo'q ekan-ku. Baqib turay. Uchyapti unaqa. Buyoq qanaqa ekan? Ana xarita. Eshikni solay. Meni qornim oshib ketar. Ana so'ng Menga hech narsa bor ekan. Mana qo'yaman. Bo'ldi. Mana qo'yaman. Mana qo'yaman. Kartoshka. Iye, qorning o'lyapti ekan-ku. Ibi. Uxlab turay. Uxla. Endi yotaman. Reklama bo'lyapti menda, bir soat kutib turasan. Senda nima reklama bo'lmayapti? Bo'lardi. Bo'ldi. Yotdim. Boshlaymiz. Bo'ldi. Mana endi boshladik. Pa bo'ldi. Pa. Ye, och. Ketdik. Ana endi kelamiz. Ana bu o'zimni uyim bo'ladi. Mana shu. Alladimi? Bu oddiy uyimiz. Degan Boshqacha uyimiz. Boshqa. Qo'chi. Yo'q. Oh, uy. Bitta joylarga aylanib kelaylik. Mayli. Keyin yur. Pichoqni olamiz. Ha, kempir bo'lsa o'ldiramiz. Zombilar bo'lsa. Ha. To'xta. To'xta. Mana qo'yamiz, olamiz. Cho'p nima kerak? Kerak bo'lib qolar. Mana uydan kerakli narsa olib chiqay, sen kutib tur. Arqamdan kelma, shu yerda tur. Aha. Mana chopay. Yana bitta bormi? Uchgacha ko'rdim. Hozir o'ldirib tashlayman. Ketdikmi? Dalir. Ha, ketdik. Hozir. Chiq. Keraksiz narsam bor ekan. Savolay. Nima keraksiz narsang bor ekan? Az. O'ylaman, jim tur. Yo'q, be! Qo'lim ochib ketdi, ko'rmabman. Menga ham oshib ketibdi. Men yeb olaman. Shu narsani so'rab qolsa qayerdan topamiz? O'ldirib olamiz. Cho'chqa va Ketdik. Ey, mana. Ba'zi bor ekan, o'ldirib olaman. O'ldirdim. Baxtda mol bor ekan. Moldan hech narsa chiqmaydi, o'ldirmay qo'y og'ay. Chiqadi. Chiqdimi? Ana chiqdi. Ketdim, men o'ldiraman uni. Mana oshab hech narsa yo'q, molchan. Yeyman. Yeyman deysan, yeyman quloqchangdan seni. Ketdik, yur. Hozir men izlabman men ham. Cho'chqa, ikkita cho'chqa. Bittasi esa o'ldi, bittasini men o'ldiraman. Vaq. Mol bor ekan vaqt. O'lib qoldi mana. Endi molni o'ldiramiz endi. Yur, o'rmonlarga aylanib kelaylik, uyimiz bilamiz. Menda xarita bor. Menda ham xarita. Ke, o'rmonlarga aylanaylik. Lekin mana u ismi boltamidi, miltonmi? Qara. Mana u ismi. Bolta. Ha, bolta. Milton. Miltonmi? Milton bilan zo'r o'ldiradi lekin. Men ketyapman, ke. Vah. Sen boshqa joyda yuribsan, men o'rmonga kirib ketdim. Birga yuraylik dedim-ku. Hozir xaritam olay. Ke. Hozir xaritam olay, seni qayerdaligingni ko'raman. Yonimda turibsan-ku. Uzoqroq. Men ketdim. Ha, taxta xohlasa. Vau. Ha? Ichiga kiray. Vah. Ey, Vau. Qaydasan? Suvchi topdim. Suvchi? Qani? Lekin skeleton yuribdi ekan. O'ldirishim kerak. Skeleton bor ekan, skeleton. O'ldiray asta. Taxtdan kelib boraman. Kamonni qayerdan olding? Oluvdim. O'ldi. Kamon o'qlar chiqdi, olay. Kamon o'zi ham chiqdi. Beraman senga. Kel, bu joyga turib beraman, otib ot. Sesi olib olasan. Kel. Sakrab. Ishla. Yana kamon o'qlama. Ko'proq. Ishla, ketdik. Aylanib kelaylik, yur. Taxtamni olib olaman. Vau, ki. Suitim tugayapti lekin. Market Yandex Go'da sovrinlar charxi. Chiqib ketibman. Reklama kutdi. Nima meni tashib ketasan, reklama bo'lib qoldi. Shunday deb reklama bo'lib qoldi, kutib turdik. Ketdik. Ba'zi bor ekan, kallasi chiqdi. O'ldiray. Kallasini ko'rding. Mana meni qo'limdagi bilan o'ldir. Zo'r o'ldiradi. Ketdim. Tepalik bor ekan. Vaa! Mo'jizaga chiqaman mo'jizaga. Oh. Vaqt bor. Aa! Tushib ketdim-mi? Yurgan joyimiz-ku. Tepada. Va qach. Ha! Sen deb yana tushib ketdim. Men ham tushdim-ku. Bitta ikkita yo'lam qoldi. Yana bitta tushsam, o'lib qolsam, narsamni olsang. Pastga tush, go'sht beraman. Yo'q, o'zimda ham bor. Deb o'lib ketsin. O'laman, nega tushsam, tushaman deyapman-da. Voy, Taxtanam tugab ketyapti. Qaytib pishlat ekanman. Mana bunaqa bormoqchiman. Chog'a chopaman. 13ta o'ldi. 20ta o'ldi. 22ta o'ldi. Taxtangmi? 55 ku, tentak. 55? Ha? 55. Ke. Vau, shuncha tepa bor ekan, chiqqim kelyapti. No ads degan narsa bor ekan. Reklama bo'lmasin degani. Reklama o'chirish reklamani qildim. Endi reklama bo'lmaydi. 499 ming dollarga reklama bo'lmaydi. Ketdim. Bosh davom etaman. Bir o'lib ketsin. Voy, tushib ketay deyapman. Yaxshi, ishlab qolibman. Qach. Endi yaxshi. Qo'chay. Ye, shahardan yo'qolib qolibmiz-ku. To'xtachi, xaritaga qarang. Shahar ko'rinib turibdi. Uyga chiqib yo'qolib qolmasak bo'ldi. Qorang bo'lib qolar, lekin soat 10:00 yuragim yo'q qilib. O'lib ketay. Yuragim yo'q qilay. Yuraging yo'q bo'ldi, bemalol narsalarni olib. Uchib yurolmay ekan. Yuram, bir paytlar yuram bor qilaman keyin sen ham tushib ketasan. To'xtali. Qarang, bo'lay deb uyga qaytish kerak asta-asta. Yuram bor qilay, hozir qisib tur. To'xta. Narsalarni olganim yo'q men. Aha, mayli, ketdik. Hozir. Kattaga. Ah. Nimaman? Men ham ko'raman nimalar bor. Tatim olay. Yo'q, bu nima? Tatim. Kallagamikan? Kallaga emas ekan. Tatim olay. Tatim. Kiyim olmoqchiman. Kiyib olaman. Men tatim olay. Taytimmi u? Azik bilan. O'lmaysan hech kim. Ishlatsang. Qayda ekan tatim endi? Men topdim. Tatim topdingmi? Hmm. Qani tatim? Unaqa pichoqlar joyida, eng pastida. Ha? Qola. Ana tatim oshini boya ko'rib o'tirdim. Tatim deb o'ylamabman uni. Pichoq. Tentak. Ye, sut uchdi. Tez uy. Sut uchdi, endi qaytamiz, Dali. Qaytay, qarang. Arqamdan kel. Uyga boryapman. Hozir.